Xotin, man keldim. Dada, dadajon, menga nima olib keldi? Shokolad olib keldingizmi? Voy, hech narsa olib kelmabsiz-ku. Ertaga senga narsalar olib kelaman. Xo'p, o'g'lim. Xo'p, Yur, dada, kutaman. Dada, dada, bugun menga nima olib keldingiz? Kecha va'da beruvdingiz, shokolad olib keldingizmi? Dunyo tizimi. O'g'lim, ertaga aniq senga narsa olib kelaman, xo'p? Xo'p, dada. Bugun ham hech narsa olib kelmabsiz-ku. Dunyo tizib rizqim tergan. Dadasi, oilamizni bu qiyin vaziyatdan qutqarish yo'lini albatta topasiz, men sizga ishonaman. Man oila boshiman. Man bu qiyinchilikdan chiqib ketish yo'lini albatta topaman, onasi. Onasi, bolamiz uxladimi? Ha, uxladi. Oh, Xudoga shukr. O'zi nimaga bunaqa kech kelyapsiz? A vaqtli kelsam bolang narsa so'rayapti-ku. O'shanga bolang uxlagandan keyin kelyapman. Kallam ishlaydi-da. Хорошо, все будет хорошо, все будет.